Men sizga ishonmayman. Siz yolg'onchisiz. Nega men yolg'onchi bo'larkanman? Ha? Kechagina Sharifa bilan 30 soniya xingirlashib, tirjayishib gaplashib turdingiz. O'rtalaringizda bir gap bor. To'g'ri. O'rtamizda gap bor. Bilardim, sezardim. Axir Munojat, meni undan qarzim bor. Nima qilay? Sen ham menga mos emassan. Voy, nima degan? To'g'risida, bilmayman. Bizlar bilan bilasanmi kimlar yursa bo'ladi? Men tushunmayman-da. Sen nimaga menga mos emassan? Men senga nimaga mos emasman? O'zi nima deyapman? Hey, hazırlashyapman-ku, bu yoqqa. Ты говоришь, что я пьян. Да я сегодня пьян. Bir qo'li bilan 5 ming tebratsa, ikkinchi qo'li bilan dunyoni tebratadi. Erkak kishi ichib olsa, oldidan chiqqan hamma narsani tebratadi. Здравствуйте. У нас вас Да. Тавук гўшис? Чумандила ҳозир. Келайманму? Тавук демурчасга тавук дедимми? Нара туре? Извините, он русский хорошо не знает. У вас... Извините, кечерас. Где мама? Ассалому алейкум, марабу. Я алейкум, ассалам. Азат, калейсан. Ока, калейсан. Рахмат, худоби. Ману кызызды көрудим. Кайсы кызым ба? Нази бар, эйси. Нази? Кана. Орканды көрмайдисим, кеот. Ваш чиролли болып кетипті ғой ба? Ваш чиролли болып кетипті. Сен қарама, қытлап қалады, мен қапырған қытлап қалады. Мен қараған ана. Ал, мен бұл ажыралған пайтымды есіңде машинам жоқ еді, мана. Имам мен машинада роддомға шығып кеткенін білуші керек емес. Бойып кетипті деп ойлаш керек еді. Бұл да ашып көтер алмаймыз. Нимадыр деген, яқынлашады, яқынлашып. Пасрақ қапыр. Ал, бойып кеткен деп ойлаш керек еді. Ол бұл нәрсе деген менге. Бизнесләрді қапырайын, бизнесләрді. Ха, бол. Бизнес. Ayinda ukam, nima deganing bu? O'zimni mehnatim bilan oldim. Sabr qilsa hammasi bo'ladi-da ukam. Sekin-sekinlik bilan, sekinlik bilan. Endi jonim pul ko'payib ketgandan keyin odam mashq o'zi bosar tusarni bilmay qolar ekan. O'ka turing. Ko'rmang. O'zi ko'rmadi. Ko'rdi. Shunday qaradi-yu. Yoshlikdan mashq o'zi yomon ko'zingiz tilgurdi. Xavotir beraman. Uyda o'tir, har xil odam bor, ko'chada chiqma deyapman. Nima? Ha, garang o'tir xonangda. Eshitmayapman, nima? Ya bilganingni qila. Xo'p, voy xo'p, dada jonisi xo'p. Sadaqa qiling aka, sadaqa. Buning Hindistonga borib cho'gi bo'lib tikimi? Charmanda qilding, Rahul, yo'qol. Tushunmayapti. Yo'qol, Rahul. Tushunmadim. U chet elga ketib tilini unutib qo'yibdi. Pashon Rahul! Musofirning qadri bo'lmaydi. Musofirning qabri bo'lmaydi. Musofirning musofirlikdan o'tadigan dardi bo'lmaydi. Zo'rdan zo'r ham uylandi. Ko'zi ko'r ham uylandi. Hamma zo'r ham uylandi. Men qachon uylanaman? Sherim hali cholasi bor, men tengilar bolasi bor, ba'zi juralam yikti onasi bor. Men qachon uylanaman? Hey Gari, иди сюда. У меня для тебя есть загадка. То холодный, то горячий, то висячий, то стоячий. Дождь!